Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, barchalarga iftorli muborak bo'lsa. Mana iftorlikda o'rtoqlarimiz bilan mana Roshanbek akamning o'yinida iftorlik qilganligina biz ham mana o'tiramiz mullani yoqib olib. Hammangizga sog' salomatlik. Hammasini yonadigilari bilan olib borib, bularga emas iftorlikda o'tirish. Iftorlikda bunaqa o'tirilmaydi. Iftorlikda mullalarni yomonlab bo'lmaydi. Iftorlikda zikr etiladi, salovat etiladi. Bo'ldi, menga bunaqa narsalar bo'ldi. Bu bola uje bo'ldi, odam emas ekan, endi bilaman. Astag'firlah, lazim atubilay. Buni chorasini ko'rishsin, uje bo'lmaydi bo'lmasa. Yaxshilik bilan tugamaydi bu. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Nima bo'ldi san'atkorlar? Qarg'a ko'zini cho'qimaydi-yu. Ikkalinglar mana shunaqa ulug' ayyom kunlarida do'stlarda bir-biringlarni mana shunaqa kulib, internetga chiqazib, yaqinda ko'rib qoldim, juda xafa bo'ldim lekin. Agar gaplaring bo'lsa kelib yuzma yuz gaplashsa bo'ladi o'g'il bola, to'g'rimi? Endi biz ancha yoshimizda sizlarga aql o'rgatishga. Undan ko'ra bizaga o'rnak bo'lish o'rniga har xil mana shunaqa narsalar shartmi? Uyat lekin. Qo'yishadi, bog'a qo'yish imasiz bor, voy Alloh. Voy u. Mashin joyga qo'yib olsam, ozg'a qotib qolibdi, jahon kerak deydi bor. Xurshidikda iftorlikda o'tiruvdi, jonli ijrolarni ko'rib mashin chidim. Chidim bo'lmayapti, Xurshid. Anasini olsa xafa bo'lmanglar endi. Iltimos, juvashni etmanglar. Etganman, sizlar yeta olmaysizlar deb. Yeta olmaysizlar va o'qish kerak uncha. Voy. Xafa bo'lmanglar mayli. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Kim edi bu mana ashulachi? Qachon odam bo'lib qoldi bu hayvon? Oldin bilib olsin o'zini yaxshiligini. Oldin ishlashni bilib olsin. Oldi avvalam bor, birinchi bo'lib Qur'onni qanaqa o'qishni o'rganyapsan, keyin gaplashaman men bu bola bilan. Etinglar iltimos, sal mukkasdan chiqib ketib qopdi-yu bola, shukr aka. Botir, Telegramiga tashlab olinglar mana shu gaplarimni. O'zingga kelib, jahonni Toshkent yoqmayotgan bo'lsa, borginda Xorazmingda yasha, shu Xorazmda yasha, o'sha yerda Xorazmda. Ha, Toshkentni puli seni quturtirib yubordi-yu jahon. Chustuyini bilib ol, o'rningni bilib, aldir-uldir qovurma o'zingcha. Kim bo'lsang ham, tushundinglar? Birinchidan Ramazonning hurmati, ikkinchidan bu yotib olib, xalq bilan yotib olib gaplashib, bu rostakasini quturgan emasmi? Okele, Zokir Sheyx, Botir, Aziz, sizlar bilasizlar, uni telefonini telefon qilib gapirmaysizlarmi, qadrdonlarim? Gapiringlar unga, xalq bilan yotib olib o'zingizni nima otqatga qo'ygan bunisini butun hamma yodim ham etdim gapirishyapti. Kim bu bola deb uje? Ka'bada uje hozir gapirishyapti. Okele, buni tushunasizlarmi uje? Hatto bu jonli ijroni absurdat qiladi. Kim bu o'zi? U nima qilgan? Nima qilib qo'yibdi bu xalqqa? Yo O'zbekistonga nima qilib qo'yibdi? Butun umr xalq pulini yeb, xalq xalqqa oldiga qachon chiqib rahmat sizlarga. Sizlar meni shunchalik san'atimni eshakka o'xshagan ovozimni eshitib, menga shuncha pul beryapsizlar. Rahmat sizlarga. Rahmat deganini eshitdinglarmi yo Ramazonda bir og'iz efirga chiqib chiroyli suhbat qilganini, yo odamlarga chiroyliroq bir fikr bildirganini? Nima yaqinda Alisher Uzoqovni ham mana shu nimalardir deb tashadi. O'zini bilsin oldin bu. Oldin o'zini bilsin. To'yxonaga birinchidan kostyum shunda boriladi. Bu cho'rtga o'xshab jarayonning to'g'risini aytaman, ko'yiniga kelmasin hech kim. Buni to'yxonaga kiyib yuborayotgan kiyimini borib men itimga kiygizmayman, itimga.
Endi auz billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Men nimaga tarqatib yordiyapman, bilyapsanmi, mana shu ikkala narsa. Men guruhdagi o'rtoqlarimga tashagan edim de, yani u jog'onni ko'ringlar, gapirib qo'yinglar, iltimos etsam, ular programmani guruhdan muruppa hamma yoqqa qo'yib yuborishgan. Sen endi mana shuni aytgin, Jahongir ukam degin, yoki mani nomimdan gapir. U san'atkor, gap bo'lishi mumkin emas. Madaniyatli odam, madaniyatni bilgan odam do'q o'tirib, chiroyli qilib gapiradi. Mayli bu san'atkor ustidan kulyaptimi, shu yosh xonandan ustidan kulyaptimi, yetti jurilarni ustidan kulyaptimi, yetti rahbarlar o'tiribdi, yetti aqli ishlaydigan, notani biladigan, san'atni biladigan odamlar bor. Mayli vaqti bo'ladi hamma narsani gapirmoqchimi, yotib olib gapirib Telegramga, Instagram, YouTube, Facebook hamma yerga qo'yib yuborgandan ko'ra o'sha odamlarni oldiga borib gapirsin gapi bo'lsa. Men chidolmadim, men bu bola deb men gap eshitdim-da, san'atkorsizlar-yu san'atkorsizlar-yu deganiga.